Ana yetib keldi, aytgan joyimga. Dacha mana. Hali qurilish bitmagan, klishasi bitgan. Mana bu yerdagi manzarani ko'rsang, vashshe aqldan o'zish mumkin. Muammol qarayna, ajoyib vashshe. Konkret qanaqa qilib tushuntirishni ham bilmayapman. Mana bu tarafdagi manzarani qarang, quyosh. Botchi. Afshit. Man umrimda bunaqa joyni ko'rmaganman, to'g'risi. Mana mana bu taraf. Qak Shotlandiyaga tushib qolganda. Lekin bu Rossiya. Rezan shunaqa joylar bor ekan. Men oldin ko'rmagan edim, hozir ko'rib ashlolman. Ajoyib joy lekin. Mana shu joyga